Bolajonlarim, bugun uyga nozik mehmonlarimiz keladi. Sizlar mehmonlarni oldin to'polon qilmay, xonanglarda o'ynab o'tiringlar. Maylimi, o'g'lim? Xo'p. Yaxshi keldinglarmi? Uy, mehmon bola, yur, senga o'yinchoqlarni ko'rsataman. Yo'q, давай, давай. Xush kelibsizlar, choydan oling. Qo'y, dada, bu mushukmi? Voy, mushugimiz yo'q edi-yu. Qani? Lav, lav. Oyi, uyimizdan oyoq hidi chiqyapti. Oyog'ingizni yuvaling degdimi sizga? Voy, e'tibor bermanglar. Bolada. Asallarim, xonalaringga boringlar. Ha. Olmayman. Voy, bunaqa qiliqlar umuman yo'q edi-ya. Sizlar o'tira turinglar. Men hozir. Mayga qaralaring, mehmonlarni oldida sharmanda qildilar. Mehmonlar ketsin, keyin beraman. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Anaqa, qachon ketasizlar? Nimaga? Oyim mehmonlar kelsa yeysizlar dedilar, deb bilaman. Bolam, oshxonada bor-ku. Voy, o'rgilay. Aytgancha ko'zingizga nima qildi? Voy, eshikka qisib oldim-da. Aldayaptilar, kecha adam urdilar. Bolam. San et. Oy, ana mehmon bola boru, tilla soatingizni tualetga tashlab yubordi. Voy, voy. Tilla soat deydimi? Tilla soatimmi? Ha, mayli. Boshqasini olamiz. Voy, bolajon. Konfet yeysanmi? Rahmat. Bo'ladi. Oyi, tez yordam qanaqa chaqiradi? Ha, nimaga? Anaqa mehmon bola bilan urushib qoldik-da. Bola bola bilan urushadi-da. Tezroq chaqirmasak qon to'xtamayapti, keyin nafas ham olmayapti. Voy, qon deysanmi? Voy. Ha, bugun yakshanba, mazza qilib uxlayman endi. Abo, ha, bugun yakshanba, yalpayib nima qilib yotibsan? Uy ko'tarishim kerak. Tur o'rningdan. Bir hafta kutuvdim ha. Ha, qayerga ketyapsan? Cho'milib chiqing. E, men vannani o'tib qo'yganman. Bor ana yoqqa, keyin yuvinasan. E, cho'milmagansan-ku. Nimaga oppoq kiyimni kiyyapsan? Olib kel bu yoqqa. E, Kayfiyat ham, telefonni zaryadi ham 0%. Men пылесос qilaman. Bor nari yoqqa qo'y. Televizorni o'chirma. Nega baribir ko'rmayapsiz, пылесос qilasiz? Men qo'shiq eshitib, пылесос qilmoqchiman. Oynani ham artish kerak. Hech bo'lmasa ovqat yeb olsam bo'lar. Ey, nima qilyapsan, a? Oyi, qornim ochqab ketdi. Olib kel bu yoqqa. Ishlasa yemaysan. Bugun gazlar tozalab yugaman, yog' sachraydi. Ha. Tur o'rningdan. Bitta men ishlaymanmi? Qarash bor. Voy, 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 qimmatbaho idishim. Ay, teginma-ya. Voy, o'zingiz qarash dedingiz-ku. O'g'il bola qiladigan ish qilib bora. Ey, ha, o'g'lim, bir ko'chaga chiqib o'rtoqlaring bilan aylanib kelmaysanmi? Sen uyda bo'lganingga uylarimni yig'ishtira olmayapman. Bir uy ko'tarib olardim. Ha? Xo'p. Alo. Oyi. E, menga qanaqa chiqib ketding kech bo'lganda? A? Tezda kir uyga. Asal onam, shakar onam, qand onam.